Somsa xamirini aylantirganingizda ilonni dumiga o'xshab qoldimi? Kelinglar, sizlarga zo'r layfhak o'rgataman. Magazinga olib chiqib sotsanglar, aynan shu retsept bilan millionerga aylanib ketasizlar. Somsa xamiriga hech qachon qaynab ketgan yog'ni emas, aynan ilib turgan yog'ni surtishni tavsiya qilaman. Shunda qavatlari bilinib, chiroyli bo'lib chiqadi. Yog'ni har doim xamirni o'rtasiga aylana qilib surtamiz. Girdilariga surtib, o'zingizlarni qiynashinglar shart emas, chunki men sizlarga hozir zo'r layfhak ko'rsataman. Xamirni chetlarini, to'rt tarafini aynan o'rtaga olib kelib, xuddi videoda ko'rsatilgandek qilsanglar, xamiringlarni hamma joyi yog'li bo'lib bir tekisda chiqadi. O'zingizlarni qiynashinglarni umuman hojati yo'q. Hamma kutgan va men va'da qilgan somsa layfhaki mana shu xamirni ikki tarafini o'rtaga olib kelib, pastdan o'zingizlar tarafdagi bir burchagini ham shunaqa ozgina tekis qilib qayirib yuborasizlar. Qolgan yog'dan ozgina xamirni chetlariga ham surtib olib, asta-asta orasiga havo qoldirmasdan shunaqa o'rab chiqasizlar. Tortib, xamirni qiynab, cho'zib tashlashda umuman keragi yo'q. Sahifamga kirib bitta mehmon bo'lib chiqsanglar, xamirda qanaqa shunaqa dumaloq chiroyli yoyishni ham ko'rsatib o'tganman. Qo'lim bilan ko'rsatgan aynan shu joy bilan somsani xamirini shunaqa bosib, chiroyli presslab chiqsanglar, qatlari bilinib, rosa ham chiroyli chiqadi. Xamir kesilishiga ham e'tibor qilsanglar, xamirni bosmasdan shunchaki pichoqni yengil o'ynatib kesdim. Voyla, sizlarni o'sha boy qiladigan xamir retsepti tayyor. Endi magazinga olib chiqib sotib boy bo'lib ketinglar.